bismillah vassalotu vassallam ala va bad uh, kishi qachon musofir bo'ladi nechi kilometr o'zini uh, shahridan necha kilometr chiqqandan keyin musofir bo'ladi bunda fuqarolarni ixtiroflari bor uh, bunda jumhur ayimalar to'qson kilometr sakson to'qson atroflarini aytganlar ya'ni eng ko'pi bu to'qson kilometrdan oshsa u musofir bo'ladi hozir bu, bu kishi so'ragan savolida to'qson kilometr uzoqlikda ekan to'qson kilometrda uzoqlikda bo'lgandan keyin musofir hisoblanadi endi u yerda uylari dala hovlisi bor bo'lsa dala hovlini sotib olishlik bilan muqimga aylanib qolmaydi kishi muqimga aylanib qolmaydi qachonki o'sha joyda agar uylangan bo'lsa ahli o'sha yerda tursa ahli bola chaqasi o'sha yerda tursa ana o'shanda muqim bo'ladi masalan bir odam bir shaharda bir xotini bor narigi boshqa bir shaharda yana bitta ahli bor ayoli bor o'shanda bu shaharga kelganda ham muqim bo'ladi narigi shaharga borganda ham muqim bo'ladi o'rtada safar miqdori bo'layotgan bo'lsa bu o'rtada musofir bo'lib namozlarni qasr o'qiydi e, bundagi o'sha nimasi shu to'qson kilometr atrofi bu jumhur amalarni ay, aytgan gaplari to'qson kilometr hozirgi aytilinganda to'qson kilometr ekan bunda qasr o'qishlik kerak bo'ladi aslida e, lekin bir ahli ilm kishi unda to'liq o'qigan debdilar bilmadim endi u kishini o'zlaridan so'rash kerak mazhablari qanaqa o'zi aslida musofir odam namozni to'liq o'qisa bo'ladimi yo'qmi yo qasr o'qish shartmi bunda ulamolar o'rtasida fuqarolarda katta bir xiloflar bor ba'zi ulamolar aytishganki qasr o'qishlik vojib uh, agarda to'liq o'qisa gunohkor bo'ladi abu hanifa rahimalloh shuni aytganlar ba'zi malar aytishganki bu ikki taraf ham teng ya'ni jayiz, qasr o'qisa ham bo'ladi ya'ni qasr o'qisa ham bo'ladi ikki taraf ham teng ba'zilar aytgan qasr o'qishlik joiz to'liq o'qishlik avlo degan to'liq o'qishlik ba'zilar aytgan buni aksini aytgan ya'ni to'liq o'qishlik joiz qasr o'qishlik avlo deyishgan ya'ni bunda fuqarolar uh, o'rtasida juda uh, ixtiroflar katta balkim uh, u kishi ahli ilmni mazhablari bir o'sha uh, mazhablardan birortasi bo'lishligi mumkin uh, lekin biz bilganimiz shu jumhur ayimmalarni mazhablari bu deganiki o'sha uh, to'qson chaqirim kilometr atrofida to'qson kilometr atrofida agar chiqsa uh, safarga o'sha uh, niyat bilan chiqsa o'sha uh, joyga borgandan keyin namozlarni qasr o'qishligi uh, kerak bo'ladi allohu alam